Ilohim, turmush o'rtog'imni hamisha o'zing o'z himoyangda asra. Topganiga, daromadiga, ishlarini rivojiga, iymoniga, insofiga, ibodatiga, ilmiga o'zing barakot berib qo'ygin. Allohim, oilamizni hamisha mustahkam qilgin. Yomonlardan, yomon xayollardan o'zing asragin. Allohim, turmush o'rtog'imni menga bo'lgan sevgisiga, mehriga, muhabbatiga, sadoqatiga, oilamizga bo'lgan mas'uliyatiga o'zing barakot bergin, Allohim. Hamisha sog'u salomatlikda, birdamlikda, xayrli ishlaringda bardavom qilgin, Allohim. Allohim, Robbisini, turmush o'rtog'ini rozi qilgan bandalar qatorida qilgin. Turmush o'rtog'imni, meni, muhabbatimni birgalikda qilgin, qalblarimizni qalblarimizga tutashtirgin, Robbim. Allohim, turmush o'rtog'imni rozi qilib, soliha, muslima ayol bo'lib, o'zing rozi bo'lgan bandalaring qatorida bo'lishligimga o'zing menga kuch-quvvat ber. Xayr eshiklaringni hamisha ochiq qilgin, Allohim. O'zingdan tilayman, o'zingdan so'rayman, ya Robbil alamin, Al-Vadud ismi sifatlaring ila ruhlantirgin. Allohim, bir-birimizga muhabbatli qilgin.